Yazış nima uchun kerak? Yozganda nima bo'ladi? O'zingiz boshingizni o'tkazganingizni aytib bering. Har qaraysiz, siqilasiz. 3-chi kun, 4-chi kun, 5-chi kun. Bir haftadan keyin, birinchi hafta siqilish bilan shu. Bunday ko'zingizni yumib ichkariga qarasangiz, videoda ham aytdim-ku. Qalbingiz ich-ichiga qarasangiz, juda mayda bir molekulaga o'xshagan narsa paydo bo'lib turgan bo'ladi-da, o'shaning nomi vijdon deb ataladi. O'sha atom zarrasi deb narsani qimillab-qimillab turgan bo'ladi. O'sha narsa jonlanib boshlaydi bir hafta davomida. Bir haftadan keyin esa insofing bormi? Yo qi yo yozma deydi. Yo rost. Keyin birinchi hafta inshaalloh eplasiz taxminan 30% kunlik tartibingizni to'g'irlaysiz mana shunga.